Ikkinchidan, geologiya ishlari nima bo'ladi? Geologiya ishlari qancha pul berasiz? Umuman shu хотя бы neftegazni geologiyasiga. Neft geologiyasi bo'yicha, Shavkat Miromonovich, bu yilni o'zida 195 million dollar pul ajratamiz biza. Bu yilni o'zida? Bu yilni o'zida. Nimaga освоение qilasizlar? Qanaqa, nima, qayerdan olasiz bu pulni? Bu pulni birinchi o'zimizni mablag'larimiz hisobidan olamiz. Qayerdan olasiz? 100 shuncha pul bor. Debitorligi undirish hisobiga, Shavkat Ha? Miromonovich. Debitorligi undirish hisobiga birinchi navbatda. Bu ekvivalent siz so'mda aytyapsiz. Так, 125 million valyutada, qolgani so'mda. Kim beradi 125 million dollar? 125 million dollar eksportimiz hisobiga, Shavkat Miromonovich. Bu yil shuncha imkoniyatlaringiz bormi? Eksportdan 125 million pulni geologiya olib qolish imkoni bormi? Bor, Shavkat Miromonovich. Qaysi hisobidan? O'zimizni gazni hisobidan, eksportidan, polietilenni hisobidan, neft mahsulotlarimiz eksportini hisobidan. 125 million, shu gapingizga javob berasiz? Javob beraman, Shavkat. 125 millionni siz bu yil чистый geologiyaga berasiz. Да, Shavkat. Bu Sanoqulovni haligidan tashqari? Yo'q, bu faqat Чистый geologiya ishlariga, O'zbek neft gazi geologiyasi. O'zbek nefti gazni geologiyasi. O'zbek nefti gazi geologiyasiga. 125 million dollar. Yil yakunigacha shunga javob berasiz? Javob beraman, Shavkat. Hech qanday konvertatsiya so'ramaysiz? Yo'q, Shavkat Miromonovich. Yaxshi. Million dollar. Yil yakuni bo'yicha nechi foiz, mana shuncha o'tgan yillari, mayli, 20 milliard to'g'risida gapirmaylik, o'tgan yilga bo'lgan investitsiya bo'yicha mana skvajinalarga qancha pul beryapmiz, qancha gaz va neft ko'payadi? Bu yil yil yakuniga binoan, Shavkat Miromonovich, 2017-yil deyapman. 2017-yilda Nima ko'payadi, qancha ko'payadi? 2016-yilga nisbatan 657 million kubometr gaz ko'payadi. Qancha? 657 million kubometr. Nimaga buncha kam? Kelasi yilga, Shavkat Miromonovich, o'zi 5 milliardga ko'paytiramiz. Bu 657 millioningiz hech gap emas bu. Bu sharmandalik bu. Shuncha pul berib, значит, siz umuman tayyorgarlik qilmagansiz neft bo'yicha. Bu bir. Bu gapingiz menga umuman noma'qul. Siz yaxshi ichiga kirmagansiz. Ikkinchi, menga bitta savolga javob bering. Mana Uztransgazni pulini janob Sultanov endi hamma yerini tozalab berdik. Qaysi davlatda Uztransgaz bunday ahvolda? Hech qaysi davlat, Shavkat Miromonovich. Xo'sh, siz shu davlatni vakilisiz, siz bosh vazir o'rinbosari. Siz shu necha yildan beri shu sohani egasisiz. Nimaga shu pulini joyiga qo'ymaysizlar? Nima uchun shu Mahmudovni siz o'zingiz tavsiya qildingiz, biz qo'ydik, mana u o'g'irlik qildi, bittasi turmada yotdi degan narsa. Undan keyin Mahmudov keldi, hech balo qilmadi. Qani, nima, qancha siz mana shuni tagiga tushib, debitorni qachon joyiga qo'yasiz? Qancha, mana hamma bosh vazir o'rinbosariga shu savol. Qancha недоимка ni qo'yasizlar, qancha debitorni joyiga qo'yib, menga investitsiya kirgizasizlar? Bo'lmasa menga sizga o'xshagan bosh vazir umuman kerak emas. Смотрели. Сколько денег до конца года у Трансгаза, вот ты как руководитель, только подумай, скажи, поставишь на казну государства? Сколько денег возвратишь? Шавкат Иванович, при той системе, которую мы сейчас наладим и отрабатываем в Ташкенте, в Ташкенте. Слушай, я тебе вопрос задаю. Ты можешь отвечать? Нет, профессионально. Я понял, Шавкат Иванович. Говори, не надо мне твои эти все. Тот мне говорит всякие небылицы, ты мне говоришь. Вы вообще способны работать или нет? Вот это на вопрос. Скажи, сколько денег поставишь? Вот так. Что ты сюда пришел? Я тебе это государственные деньги спрашиваю, не твои и не мои. До конца года, Шавкат Иванович, 90% собираемости мы обеспечим. Алишер Сайдаббасович, я тебя очень уважаю. Вот я милиции, почему вот это мы поменяли, министр тоже. Вот когда мне говорят проценты, знаешь, это хиянат был. От какого процента 90% ты обеспечишь? От 3 рубля или от 100 миллиардов долларов? Ты мне говори. Зачем ты мне такие вещи говоришь? Что, я с учителя пришел в школу, что ли, сюда? Mana G'ulomjon Inomov savolga javob berish. Mana eng maqtagan rahbaringiz. Тебе не стыдно? Вот, тебе же сказали подготовиться. Вы все привыкли, на ура-ура пройдет совещание. Не пройдет на ура-ура. Если не можешь управлять, скажи, что я не смогу. Такой балласт попал. Мы же тебе juda yaxshi niyatlar bilan olib keldik-ku. Что ты технарь, понимающий человек, pastdagi ishni biladi deb Shurtan neftegazni joy joyiga qo'ygan odam deb olib keldik. А? Я думал, что ты подготовишься. Нефтегаз umuman не готов. Ты совершенно не готов. Вот я тебе объявляю выговор и даю 6 месяцев, чтоб ты с Устрангазом совсем на сегодняшний поставили, всех своих собери, вот этот выговор донеси до всех. Алишер Саид Аббасович. Ты понял, да? Есть. Ibragimov Normat Sadullayevichni ishdan olish taklif qilaman. O'rtoq Ibragimovga G'ulomjon degan G'ulom Inomovichga 15 kunda ichida rahbar bo'lib odam topasiz. Tushundingizmi yo'qmi? Ishdan olish. Bor tur joyingga. O'z neft mahsulotlarida rahbari ham Sultonov Baxtiyor Sobirjonov ham ishdan olish. Va buni o'rniga 15 kun ichida bu odam hamma narsani hisob kitob qilsa, keyin men o'zim aytaman nima qilish kerak. Hozir buni o'rniga odam topish kerak. Bir tushunakon, hisob kitobni bilakon odam. Nimaga desangiz, bu odam mana hozir ham hali tushunmayaptiki, davlatga qancha zarar yetkazyapti bu odam. Zarar. Sultonov, tushundingmi? Men senga necha marta aytganman. Sen silliq bo'lib qachongacha yurishing mumkin? Qachongacha yurishing mumkin silliq bo'lib? Hammang o'zingni aravangni torting deb nima uchun men 3 soat doklad qildim? Nima tayyorgarlik qilmay kelding? Noinsof. Xulosa qilaman. Nima? Xulosa qilaman, tushundim. Nima xulosa? Xulosa boshqa yerda qilasan. Biz o'zimiz xulosa qilamiz. Tur joyingda. Necha marta sizga aytilgan, ey janob Ro'ziqulov, standart ichiga kiring, kiring. Bir ahmoqni olib kelib o'tkazib qo'ydingiz. Qip-qizil o'g'ri odamni olib kelib o'tkazib qo'ydingiz. Haqiqatan shunaqa, Shavkat Miromonovich, mana yuribdi hali. Pasporti sizda-ya? Men bilaman uni nima qanday qilib joy-joyiga qo'yishligini uni. Shuning uchun Iminovni ishdan olish taklif va mana shu taklifni bir 15 kun ichida yangi shu hozirgi zamonni tushungan va soatligisi bor. Ulug'bek Ubaydullayevichga men mana sizga ogohlantirib, hayfsan bermoqchiman. Nima uchun? Mana o'zingiz tasavvur qiling. Oldingi kompleks bilan sizni kompleksingizni hajmi qanday kichkina, to'g'rimi? Lekin siz ham bosh vazir o'rinbosarisiz. Siz ham kabinetda o'tiribsiz, majlisda o'tirasiz, chiroyli bo'lib hammalaring. Aravani tortish bo'yicha hech kim avtoprom dabdala bo'lgan. Bironta sohada o'zgarish yo'q. Shuning uchun Ulug'bek Ubaydullayev, siz yosh rahbar bo'lib qolib, bu lavozimni, buni qadriga yetmayapsiz desak to'g'ri bo'ladi. Qadri degani odamlarni bu juda katta ehtiyoji. Sizni katta-katta sohalaringizda agar avtomobillarni Rossiyaga bo'lmasa Ukrainaga sotish kerak, Ukrainaga bo'lmasa kechirasiz, men sizni nima uchun Pokistonga yuboryapman ertaga ham. Borib shularni otang yaxshi, onang yaxshi deb mashinani olib borish kerak yerga. To'ldirish kerak. Har bir mashina u ishchi joy, har bir mashina sotilgan valyuta u. Nimaga o'zingizni qiynamaysiz? Sizda hamma vakolat bor. Bironta odamni men ko'ringman o'zlaringni yondirganlaringni. U o'sha bizni transformator butun O'rta Osiyoga sotilardi bir paytlar. Uni hozir mavqeini shunday qilsa bo'ladi. O'rtoqlaringiz bor Koreyada, Xitoyda likillab davlat cheklariga borib kelasizlar hammalaring. Bizga o'xshab har narsaga bormagansizlar, faqat davlatma-davlat yurgansizlar. Bitta narsa olib kelmaganlar-ku sizlar. Shuning uchun o'sha transformatorni ham tezroq Hidoyatov degan vallomat faqat byurokratiyani biladi, boshqa hech bo'lani bilmaydi. Ты получил мое поручение? Yana 3 oy qilib cho'zasanmi? 3 oy cho'zasanmi yana? Твое счастье, что ты сюда сегодня не пришел. Tushunarli. Вообще seni men bosh vazir o'rinbosariga aytaman, с тобой надо уже прощаться, потому что ты oyog'ing yerdan uzilgan noinsofsan. Ko'rdingizmi, mana men sizga hamma gapni, qaysi gapda noto'g'ri gap gapirdim, hamma sohani. Siz kompleks rahbari qaysi sohani uddabron qildingiz? Qaysi yuribsiz xudoy, men bosh vazir bironta sohani pichoq qilayotgan sohani bir namuna qilib ko'rsata olmayman. Man qiynagan odamni juda yaxshi bilaman. O'zini qiynab bo'lmasa, man u odamni qo'lda ko'tarib yurishga roziman. Ana tomoshabin bo'lib o'tirgan odam bilan man hech qachon ishlamayman. Ana shuni biling. Hammamiz vaziyatni yomon, yomon deymiz. Faqat yomon deyishga bilasiz. A yomon bo'yicha kim qilib yaxshi qilish kerak? Kim yaxshi qiladi? Sizlar yaxshi qilishlari kerak, man yaxshi qilishim kerak. Shuning uchun man bugun yiqqanim mana sizlarga salgina mana shu, nima deydi, dunyoqarashlaringni o'zgartirish emas, umuman nima uchun shunday 32 millionda shunday 3 ta 4 ta bosh vazir o'rinbosarlari bor? Nima uchun? Aravani tortish uchun, kabinetda o'tirish uchun emas, balandparvoz raport berish uchun emas. Man birontalaringni справка laringni o'qishdan yiroqdaman. Kerak bo'lsa, o'zim o'rganib olaman joyiga borib. Manga natija kerak. Pirovard maqsad kerak, odamlar rozi bo'lishi kerak. Shuning uchun hamma narsani bugun o'z nomi bilan salgina ochdik. Agar o'zlaringga hurmat qilsalaring, mana shu bosh vazir o'rinbosari, mana bosh vazirimiz, yangi birinchi o'rinbosarimiz mana Ochilboy Jumaniyaz. Man o'ylaymanki, biz mana shu bundan keyin mana ertaga Qoraqalpog'istonga biz kelgusi hafta borganimizda birov mani aldolmaydi. 2 kun piyoda yuraman. Qayerda yurishimni man biron odamga aytmayman, hisobot ham bermayman. O'zim bilaman. Больница ga kiraman, qishloq vrachlik punktga kiraman, boshqa joy, o'zim bilaman qayerga kirishga. Uylarga kiraman. Keyin bu yerdagi balandparvoz gap, har bir vazirning o'sha Qoraqalpog'istonda har bir rayonda yoki Xorazmda yoki Qashqadaryoni har bir rayonda vertikal tizimini sezishim kerak man. Har bir vazirni. Ana shundan keyin jamiyatimizda o'zgarish bo'ladi. U balandparvoz gap, bu iqtisod, bu yakunda bitta vazir yo bitta chiqib qarsak chalish, u zamon o'tdi, bo'ldi. Zamon ko'tarmaydi endi. Xalqimiz ishonmaydi endi. Mana juda ko'p viloyat rahbarlarini almashtirganimiz, u nima uchun almashtirdik? Aravani tortolmaydi ular. Zamonaviy fikri yo'q. Ertangi hayotdan tasavvuri yo'q. Shuning uchun biz majbur bo'ldik ularni almashtirishga. Shuning ko'p ko'p rahbarlarni hali baribir kelajakda almashtirishga to'g'ri keladi. Nimaga desangiz, bugun mana o'zlaring ko'rdilaring, ko'zlarida nur ham yo'q. Ular o'rganib qolgan eskicha ishlashga, ko'plar. Endi eskicha ishlolmaymiz. Nimaga desangiz, zamon talabi mutlaqo boshqacha. Shuning uchun men sizlar bilan bugun mana yakun qilib bitta narsaga da'vat qilmoqchiman. Albatta, do'st achitib gapiradi deydi. Bizda eng katta muddaomiz bugun bir-birovimizni to'g'ri tushunib, natijaga ishlash va takror takror aytaman, aravani hammamiz o'zimiz tortish.